Assalomu alaykum. Nexia 2 avtomobili sotiladi Surxondaryo viloyati Denov tumanida. Rangi gan svet. 2009 yil dekabr oyida chiqqan, ya'ni 2009 oxirida chiqqan Nexia 2 avtomobili. 1.6 motor, ya'ni Donus. Kraskas toza, 100 talik. Benzinde yürüyen maşina. Birgelikte içlerini tanışalımız. Salonu süper salon. Bunu görüşürüz mümkün. 100 talik tandırofka urulgan. Maşina toza menilgen. 59 bin kilometre yürüyen probege. Probegi ham o'ziniki qaytarilgan emas. Orqada Sony kolonka. Xo'p, Sony kolonkasi bor, ya'ni kolonka qo'yilgan. Balonlari yangi balon Imperial balon qilingan, ancha juda yumshoq. Aniqroq eng yumshog'idan desa ham bo'ladi. Video registrator qo'yilgan orqa kameralari bilan. Mana zapaskasi ham joyida turibdi. Taglarini ko'rishingiz mumkin. 2009-yilgi mashina toza menilgan. Gaz umuman qo'yilmagan. Şimdi salonda görüyoruz. Lasetti bar koyulgan. Probega 59.993 kilometre, yani az gene kopdi. 60.000 bo'ladi. 60.000 deymiz mayli. Premium video registrator. Bunda monitorlik magnitofon. Mana shunday salonlari ham toza. Endi oldi bagajda ham ko'ramiz. Kraskasi ham toza. Akkumulyatori yaxshi turibdi. 1.6 motor. Mana bu yog'ini ko'rishingiz mumkin. Mana shunday. yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili. Hop, buni narxi 70 million so'm. Naqdga sotiladi. Yo, variantga ham gaplashsa bo'ladi endi. Uzoq emas, shu bir oy qaraladigan joyi bor. Bir oycha. Yana gaplashiladi, telefon qilasizlar, ekranda telefon raqami yozilgan, bemalol telefon qilib gaplashsalaringiz bo'ladi. Mashina toza minilgan mashina. Eng muhimi 2009 bo'lsa ham zo'r minilgan, ya'ni chiroyli minilgan. Benzinda yurgan Nexia 2. Orqalar polni tanirovki bo'lgan. Narxi 70 million so'm.